Qo'qon. Ushbu manzil qadimgi Davan davlatining bir qismi bo'lgan. 18-asrga kelib esa Qo'qon xonligining poytaxti va mintaqaning diniy markazi sifatida faoliyat yuritgan. Manbalarga qaraganda, o'sha vaqtda bu yerda 40 ga yaqin madrasalar va 300 dan ortiq masjidlar bo'lgan. Farg'ona vodiysiga kirishda qulay geografik mavqei tufayli Qo'qon Buyuk Ipak yo'lidagi muhim nuqta edi. Qo'qonda savdo, shuningdek badiiy hunarmandchilik yaxshi rivojlangan. Bugungi Qo'qonning asosiy va eng ajoyib me'moriy merosi xonlikning gullab yashnash davriga tegishli. Ta'kidlash kerak, ko'plab me'moriy inshootlar bugungi kungacha saqlanib qolmagan. Ammo saqlanib qolgan qismi Qo'qonning avvalgi kuchi va mavqei to'g'risida yetarlicha ma'lumot beradi. Qo'qon Chorsu maydonining asl bezagi qadimiy jome masjididir. Shaharliklar o'z shaharlarini ushbu muhtasham masjidsiz tasavvur qila olmaydilar. Bir ko'rishda majmua doim shu yerda turganday tuyuladi. Hozir biz sizlar bilan Qo'qon shahrining eng markazida joylashgan tarixiy obidalardan biri hisoblanmish Jome majmuasida turibmiz. Ushbu majmua tarixda ham, hozirgi kunda ham o'zini ma'naviy, ma'rifiy ahamiyatini yo'qotmagan shahar hayotida. Qadimgi davrda, ya'ni o'sha qurilgan davrida masjid va madrasa bo'lib xizmat qilgan bo'lsa, bugungi kunda esa muzey, amaliy san'at muzeyi hamda hunarmandlar markazi joylashganligi bilan ahamiyatlidir. Bu yerning tarixi Qo'qon xonlaridan biri hisoblanmish Olimxon nomi bilan bevosita bog'liq. Lekin din peshvolari Olimxonga masjid madrasa qurish uchun ruxsat berishmaydi. Sababi siz masjid va madrasa qurar ekansiz. Bu pulni xazinadan oladigan bo'lsangiz, xazinadagi pul esa isbot talab etadi. Isbot talab etilgan halol puldan bo'lsa, masjid madrasa ana unda haqiqiy savob yo'lida qurilgan bo'ladi degan fikrlar bildirishadi. Va bu fikrlarga binoan Olimxon qurilish ishlarini to'xtatib qo'yib, vaqf yerlariga ajratilgan yerlardan dehqonchilik qilishni buyuradi va bu dehqonchilikdan tushgan mablag'ni bir yerga to'plashadi. Lekin afsuski bu orada Olimxon vafot etib, taxtga o'kishini ukalari, ya'ni Amir Umarxon taxtga o'tiradi. Va Amir Umarxon ham xuddi ana shu ishni an'ana sifatida davom ettirib, pullarni yig'ishni boshlashadi. Va pul juda ham katta mablag'ni tashkil etgandan so'ng Chorsu maydoniga, ya'ni mana hozirgi kunda ham bu yer Chorsu deb atalib, butun xalqni, ya'ni Qo'qon ahlini va bularning ichida din peshvolari, ulamolarni ham taklif etib, Amir Umarxon ularga murojaat etadilar. Mana hurmatli ahli fuqaro, sizlarni aytgan shartlaringiz bajarildi. Ya'ni isboti ma'lum bo'lgan mablag' yig'ildi. Endi meni ham mana shu sizlarga bir iltimosim bor. Birinchi poydevorni eng pokdomon inson qo'ysin degan fikrlarni bildiradi. Lekin butun xalq bu savolga sukut saqlashadi. 3 marotaba Amir Umarxon ularga murojaat etadilar. Lekin hech kim bu savolga jur'at etib javob bera olmagandan keyin Amir Umarxon o'zlarida jur'at topib, agar ruxsat bersalaring, poydevorga birinchi g'ishtni o'zim qo'ysam. Qo'limdan kelgancha shu kungacha xalq ehtiyojini qondirishga harakat qilganman, hammaga yaxshilik ulashishga harakat qilganman. Butun xalq rozi bo'lsa, ruxsat bersalaring poydevorda o'zim qo'ysam deganda butun xalq tasanno aytib, Amir al-Mu'minin nomini berishgan ekan. Ya'ni juda ham xalqparvar inson bo'lgan ekanlar Amir Umarxon va bu yer aynan masjid madrasaga tamal toshini qo'yganlar uchun ham xalq orasida yanada obro' e'tiborlari kuchaygan ekan. Hovlining harbiy qismini yuzlab yog'och ustunlardan iborat ayvon egallaydi. Ular mustahkam va qattiq qarag'ay daraxtidan tayyorlangan. Ustunlar turli xil naqshlari va ranglari bilan kishini hayratga soladi. Ta'kidlash kerak, ular o'z vaqtida oltin suvi bilan yugurtirilib ishlangan. Ustunlar kvadrat marmar poydevorlarga o'rnatilgan. Ayrim manbalarga ko'ra, ular bu yerga o'sha paytda Boburning nevarasi taniqli shoira Zebiniso yashagan Hindistondan olib kelingan va bu ustunlar mahalliy xonlarga berilgan. Xuddi shu ustunlarning 10tasi xonaqohning ichida joylashgan.
bevosita tarixiga nazar tashlaydigan bo'lsak, bugungi kunda faqatgina shu masjidga atalgan ayvon qismi saqlangan bo'lib, qolgan qismlari yillar davomida yangilanib borgan. Va bugungi kunda yana bir ahamiyatli jihat shundan iboratki, majmuaga tashrif buyurganingizda o'ng qo'lda tarixiy ayvon, ya'ni 200 yildan oshiq ayvonga ko'zingiz tushsa, ro'parada 20-asrga oid bo'lgan, ya'ni 1975-80-yillarda qurilgan ayvon mavjud. Chap tomonida esa 2019-yilda juda ham hammamizga yaxshi ma'lum va mashhur bo'lgan Qo'qonda hunarmandchilik festivali arafasida mashhur hunarmand yog'och o'ymakori Muhammad Ali Yunusov tomonidan bunyod etilgan yangi ayvonga ham ko'zlaringiz tushishi mumkin. Bundan kelib chiqadiki, Qo'qonda 3 asrni ustalarini ishlarini birdaniga ko'rishimiz mumkin. Ya'ni bu yerda borgan sari sayqallangan mehnat natijalarini ko'rishimiz mumkin. 19-asrga oid 1812-16 yillarga mansub Amir Umarxon tomonidan bunyod etilgan ayvonimiz 100 metrdan iborat. 100 metrli ayvonda 98 ta ustunlari mavjud bo'lib, 98 ta ustunga bitta minorani qo'shib hisoblaganimizda 99 soni kelib chiqadi. Bu islom dinida Allohning nomlariga ishora tarzda qurilganligini bildiradi. Ayvonning yuqori qismiga qarasak, yuqorida katek-kateklardan iborat. Bu kateklar 4 ta ustunni bitta katek birlashtiradi. Kateklar soni 114 ta. 114 ta bo'lishi esa Qur'oni Karimdagi 114 ta suraga nisbatan qilinganligini bildiradi. Demak, majmuada ham diniy, ham me'moriy jihatdan yechimlar mavjud bo'lib, bir-birini to'ldirib borgan. Ayvonning o'rtasida xonaqo mavjud. Xonaqoning vazifasi asosan qishki masjid vazifasini bajargan. Bundan tashqari shaharning iqlimiga moslab qurilgan. Chunki Qo'qon shahrimizning qadimgi nomi Xo'qand, ya'ni forsiydan tarjima qilganimizda shamollar shahri deyiladi. Ayniqsa yoz oylarida bizda shamol ko'tarilsa, biroz changligi bilan xalaqit berishi mumkin. Shuning uchun namoz o'qiganda qulay bo'lsin degan maqsadda, har xil ob-havo injiqliklardan saqlasin degan maqsadda xonaqoni binosi ayvonning o'rtasiga qurilgan. 1852-yilda Xudoyorxon tomonidan jome masjidi yonida g'ishtli minora qurilgan. Yuqori qismida 6 burchakli konussimon chiroq bor. Minoraning ichkarisida aylanma narvon bo'lib, ibodat qilish uchun kuniga 5 marta chaqiruv bo'lgan. Minora qurilganidan 5 yil o'tgach, Xudoyorxon masjidni tiklash uchun eng yaxshi ustalar va rassomlarni taklif qilgan. Shu maqsadda u vaqfdan olingan 2 yillik daromad, masjid va madrasani saqlash uchun mo'ljallangan yerlardan foydalanishni buyuradi. Majmuaning o'rtasida minora mavjud bo'lib, ko'pgina tarixiy obidalarda minoralar bino bilan birgalashib quriladi. Bizning ushbu majmuamizda o'ziga xosligi yana bir e'tiborli jihatlardan biri minora binoning o'rtasida joylashgan. Va o'ziga xos soat vazifasini ham bajargan o'sha davrlarda. Chunki quyoshning nurini tushishiga qarab turib, minorani soyasidan kun peshin bo'ldi, kun asrga yaqinlashdi, kun shomga yaqinlashdi degan ma'noda tushunishi ham mumkin bo'lgan. Minora 23 metrdan iborat bo'lib, 23 metrli minoraning ichida 50 ta zinasi bor yuqoriga ko'tarilish uchun va yuqoriga muazzin uchun supa ajratilgan 6 ta tuyning orqali uzoq-uzoqlarga ovozi jaranglab yetib borgan. Va mahallalarda joylashgan mayda masjidlar jome masjididan kelgan ovozga qarab turib, o'zlarida namoz vaqtlarini belgilaganlar. Bir vaqtning o'zida jome masjidimizda 5000 dan ziyod kishi namoz o'qish imkoniyatiga ega bo'lgan va nafaqat qo'qonliklar uchun, balki atrofdan kelganlar uchun ham xizmat qilgan. Qo'qonning asosiy masjidi tashqi devorlari oddiy g'isht ishlanmalaridan farqli o'laroq, masjidning asosiy jabhasi va ichki qismi nihoyatda nafis bezatilgan. Farg'ona vodiysiga xos uslubda ishlangan bo'lib, shift geometrik va gul naqshlari bilan bo'yalgan. Devorlari rangli ganchdan yasalgan mozaikaning o'ziga xos uslubidagi naqshlar bilan bezatilgan. Tarixiy ayvonimizning shift
mehrobi juda ham go'zal naqshlar bilan bezatilgan. Naqshlar asosan islomiy va girik uslubidagi naqshlar bilan bezatilgan. Islomiy naqshlar bu o'simliksimon naqshlarga nisbatan aytiladi, girik esa geometrik shakllardan foydalanilgan naqshlarga nisbatan aytiladi. Va naqshlarimiz bir-birini takrorlamasligi bilan ham alohida ahamiyat kasb etadi. 2009-2011 yillarda restavratsiya natijasida o'zini yo'q bo'lib ketayotgan naqshlari qaytadan tiklandi va eski holatiga qaytarishga harakat qilindi. Hozirgi turgan qismimiz ayvonni peshtoq qismi hisoblanib, peshtoqda sharq me'morchiligida binoni old ko'rinishiga peshtoq deb atalib, alohida e'tibor bilan bezaklar berilgan. Ayvonni o'rta qismi peshtoq sifatida tanlab olinib, peshtoqqa alohida e'tibor bilan bezatilgan qismi hisoblanadi va peshtoqning o'rtasida mehrob joylashgan bo'lib, mehrob asosan qibla tomonni bildirib, alohida akustikasi bor, ya'ni ovoz jaranglab chiqadi. Va bu mehrobni ajratib turuvchi ustunlarga ham muqarnaslar bilan bezak berilgan. Muqarnas yog'och uymakorligida eng murakkab uslub hisoblanib, alohida mayda bo'laklar bir-biriga yilimlab yig'ib chiqilishi bilan ahamiyatlidir. Qo'qon me'morchiligida oddiylik alohida ahamiyat kasb etadi. Bizni ayvonimizni yuqori shiftiga alohida e'tibor bilan bezak berilgan. Sababi bu yer masjid bo'lganligi uchun ham yanada oddiylikka ko'proq e'tibor berilgan va asosan bezaklar shiftda joylashgan. Shiftda joylanishi ham o'ziga xos yechimga ega bo'lib, xuddiki yuqoriga qarab aytilgandek, alohida e'tibor shu shiftdagi naqshlarga berilgan. Ayvondagi ustunlarga e'tibor berib qaraydigan bo'lsak, qibla tomonga ozgina egilgan holatni ko'rishimiz mumkin. Diniy tomondan yechimi namoz vaqtida ruku qilib turgan kishiga qiyoslanadi. Me'moriy jihatdan yechimi esa qibla tomonga ozgina egiltirilgan. Sababi qor, yomg'ir suvlari bir yerga to'planib qolmasin. Ya'ni shaharda iqlimidan kelib chiqib, shamolda bu suvlar sidirilib, olib tushib ketilgan. Ayvonni ustunlari o'sha davrdagi Ashoba qishlog'idan keltirilgan bo'lib, Ashoba qishlog'i bugungi kunda ham mavjud bo'lib, lekin hozirgi kunda Tojikiston bilan O'zbekistonning chegarasida joylashgan tog'li hudud hisoblanadi. Mana shu yerdan keltirilgan tog' teraklaridan iborat. Qo'qon shahri qadim-qadimdan hunarmandchilik rivojlangan madaniy markazlardan biri bo'lib kelgan. Bu yerda xalq amaliy san'atining turli yo'nalishlari yuksak darajada taraqqiy etgan. Ustoz shogird an'analari, hunarmandlarning oilaviy sulolalari uning sir asrorlarini ajdodlardan avlodlarga yetkazib kelmoqda. Bugungi kunda ham Qo'qon shahrida hunarmandchilik an'analari izchil rivojlanmoqda. Xususan, yog'och o'ymakorligi, qog'ozgarlik, chilangarlik, zargarlik kabi hunarmandchilikning ko'plab turlari ravnaq topmoqda. Majmuaning ichki qismida amaliy san'atga daxldor bo'lgan eksponatlar uchun muzey tashkil qilingan. Bu yerdagi osori atiqalar qo'l mehnati bilan takrorlanmas asriy ranglar jilosi uyg'unligida yaratilgan bo'lib, sehrli va sirli qiyofa kasb etadi. Hozir biz sizlar bilan amaliy san'at ko'rgazmalar zalida turibmiz. Amaliy san'at ekspozitsiyasi joy olgan ushbu zalimizda Qo'qon shahri hunarmandchiligining eng yorqin namunalarini ko'rsatishga harakat qilganmiz. Zalimizdan asosan 18-19-asr va 20-asrning birinchi yarmigacha bo'lgan eksponatlar o'rin olgan. Muzeyimizga nafaqat mahalliy sayyohlarimiz, balki chet eldan ham juda ham ko'plab sayyohlar tashrif buyurishadi. Bugungi kunda 80 dan ortiq davlatdan turli xil sayyohlar tashrif buyuradi va bu sayyohlar uchun o'zbek xalqi kundalik turmush tarzida nimalardan foydalanganligi ular uchun juda ham qiziq.
va biz bu yerda qisman bo'lsa ham mana shu ularni qiziqishidan kelib chiqqan holda buyumlarni ko'rsatishga harakat qilganmiz. Zalimizda asosan kulolchilik, zargarlik, miskarlik, kandakorlik, kashtachilik, do'ppi-do'zlik va hokazo eng mashhur san'at, hunar turlarini ko'rsatishga harakat qilganmiz. Masalan, muzeyimizda eng noyob eksponatlarimiz ham joylashgan bo'lib, kandakorlik bo'limiga qaraydigan bo'lsak, bu yerda shabaka uslubida bajarilgan ajoyib oftobamiz mavjud. Shabaka uslubi alohida miskar ustalar tomonidan ichidagi idish alohida yasalib, ustidan yana panjarasimon naqshli alohida idish yasaladi. Bu degani 2 qavatli idish va bu shabaka uslubiga agar har xil toshlar bilan bezak berilsa, bu juda ham qimmatbaho ham hisoblangan va murakkab ish hisoblanadi. Masalan, kashtalarimizni orasida gilam nusxa kashtalarimiz bor. Bu gilam nusxa deyilishining sababi aslida bo'zga tikiladi, lekin bir qarashda bo'zdan umuman nishon qolmaydi. Bu juda ham murakkab uslub hisoblanib, masalan, oilada qiz farzand dunyoga kelsa, mana shu qizni onasi, buvisi shu qiz uchun atab tikishgan ekan. Hatto 10, 15, 20 yil davomida tikilgan kashtalar mavjud bo'lib, aynan mana shu gilam nusxa so'zanalarga, gilam nusxa kashtalarga aytishimiz mumkin. Kashtalarimiz ko'proq anor guli, bodom guli, qalampir nusxa gullardan foydalanilgan. Masalan, anor gulini ko'p uchratishimizning sababi sharq xalqlarida aytiladiki, anor guli ramziy ma'noda qo'llangan bo'lib, boylik va serfarzandlik ramzi hisoblangan. Yoki qalampir nusxa gullardan asosan ko'z tegmasin degan maqsadda ham foydalanilgan deb yuritiladi. Tabiiyki, yer yuzi xalqlari rang tusi, tili va urf-odatlaridan tashqari bir ko'rgandayoq milliy liboslari bilan farqlanishi barchaga ayon. Bugungi zamon shiddati esa qanchalik tez bo'lmasin, tarixga asoslangan milliy o'zlik doim dolzarbligicha qolaveradi. Shunday ekan, milliy kiyimlar qarimaydi, o'z did va nafosatini yo'qotmaydi. Ana shu o'ziga xoslikni Qo'qon liboslarida ham ko'rishimiz mumkin. Yana bizni ekspozitsiyamizdan Farg'ona vodiysi atroflaridan yig'ib kelingan ayollar liboslari ham mavjud bo'lib, muzeyimiz aslida 1924-yilda tashkil topgan. Mana qariyb 100 yillik, ya'ni bir asrlik tarixga ega bo'lgan O'zbekistonning eng qadimgi muzeylaridan biri deb ayta olamiz. Eng dastlabki ochilgan muzeylardan biri deb ayta olamiz va bizning ekspozitsiyamizda mana shu 100, hatto 200 yillik tarixga ega bo'lgan ayollar liboslari ham o'rin olgan. Endi aynan mana shu Qo'qonga xosligi bilan ajralib turishi esa tabiiy matolardan, tabiiy bo'yoqlardan, iqlimga moslab kiyilgan liboslar hisoblanadi. Chunki Qo'qonda azaldan to'qimachilik ham yaxshi rivojlangan. To'qimachilik yaxshi rivojlanganligini boisi deyarli barcha mato turlari mavjud bo'lgan. Atlas, shoyi, bo'z, beqasam, olacha deyiladi, baxmalni turli turlari bo'lgan va bu matolarni yupqa qalinligiga qarab har xil mavsumlarda kiyish imkoniyatiga ega bo'lishgan. Boshqa shaharlardagi liboslarga nisbatan Qo'qon ahli uchun liboslar turli xil va ko'p bo'lgan. Va o'z zamonasiga qarab turib o'sha yerda tikish bichish ishlari ham olib borilgan. Masalan, yosh katta ayollarimiz kengroq va to'qroq ranglardagi liboslarni kiyishgan bo'lsa, yoshroq ayollarimiz esa yorqin rangdagi ranglarda liboslar kiyishgan. Qizlarga asosan nimchalar ham tikib berilgan. Kalta nimchalarni yosh qizlar kiyishgan bo'lsa, nimchasi sal uzunroq bo'lsa, bu turmushga chiqqanligini ham bildirgan. Demak, libosiga qarab turib ham ayolni yoshini va uni qaysi tabaqaga mansubligini ham bilishimiz mumkin. Masalan, shoyi deymiz, bu xalq tilida keyinchalik shoyi bo'lib ketgan. Aslida shohi deb atalgan. Chunki mato shu darajada qimmat bo'lganki, shohlarga mos mato degan ma'noda matoga shohi nomi berilgan.
Yana ekspozitsiyamizdan milliy samovarimiz ham o'rin olgan. Qumg'on samovori deb aytamiz. Ko'proq bizda samovar deganda o'sha Tula shahrida chiqarilgan, Rossiyani Tula shahrida chiqarilgan samovarlar ko'z oldimizga keladi. Bizning ekspozitsiyamizda esa aynan milliy hunarmandlarimiz tomonidan ishlab chiqarilgan qumg'on ham mavjud bo'lib, samovar deymiz. Bu oq misdan qilingan, qizil mis aralashtirilgan va ichiga mayda pista ko'mir tashlab qumg'onni qaynatilingan. Bu ham bir o'ziga xos eksponatlarimizdan, noyob eksponatlarimizdan biri hisoblanadi. Ustiga juda ham chiroyli kandakorlik uslubi bilan bezaklar ham berilgan. Tagida panjarasimon naqshlari ham mavjud bo'lib, bu panjarasidan yaroqsiz holatga kelgan ko'mir mahsulotlari pastga tushib, o'zini vazifasini bajargan. Ta'kidlash kerak, o'zbek do'ppilari o'zining rangi, tikilishi va qiyofasi bilan butun dunyoga mashhur. Chunki u nafaqat bosh kiyim, balki o'ziga xos munosabat vositasidir. Albatta, zamonlar o'tishi bilan do'ppilardagi naqshlar ham o'zgarib boradi. Lekin har bir manzilning milliy ruhiyatini sezdirib turishi bilan ahamiyatlidir. Do'ppi o'z egasi haqida yoshidan yashash joyiga qadar hamma narsani aytib berishi mumkin. Mahalliy xalq orasida ba'zi bezaklar yomon ko'zdan himoya qilsa, boshqalari boylik, omad va farovonlik keltiradi degan qarashlar bor. Ushbu vitrinamizda asosan erkaklar do'ppilari ko'rsatilgan. Do'ppilar milliy bosh kiyimi hisoblanadi. Erkaklar do'ppilarining eng pastki qavati bu 19-asrga oid do'ppilar bo'lib, asosan salla bilan kelgan, shuning uchun chuqurroq va gullarida ham e'tibor bersalaring har xil ranglardan foydalanilgan. O'rta qavatdagi do'ppilarimiz mana o'zgaryapti, ko'rinishi, tashqi ko'rinishini o'zgartiryapti. Bu do'ppilarimiz 1960-yilga qadar mahalliy aholi orasida juda ham suyib urfda bo'lgan do'ppilarimiz. Bu yerda mana ko'rishimiz mumkin, yaqqol ranglar asta-sekinlik bilan kamayib boryapti. Ya'ni 1960-yildan so'ng asta-sekinlik bilan ranglar umuman urfdan chiqib ketib, oq-qora do'ppilarga o'tyapti va bugungi bizni kunlarimizda ham erkaklarimiz tomonidan juda ham sevib kiyiladigan milliy libosimizni ajralmas qismi hisoblangan do'ppilarimiz asosan oq-qora ranglarda va do'ppilarimizning yana bir alohida xususiyati, har bitta viloyat qayerdan kelganligini ajratishimiz mumkin do'ppini turiga qarab turib. Va do'ppilar haqida bizni Qo'qonda shunday bir rivoyat ham yuradiki, nima uchun aynan oq-qora do'ppilar saqlanib qolgan? Oq-qora do'ppilar mana shu tarixiy obidamizga bevosita aloqasi bo'lgan Amir Umarxon davriga borib taqaladi. Amir Umarxonning rafiqalari Nodira begim, ya'ni xalq orasida shu o'zlarini shoiraliklari bilan Qo'qon adabiy muhitining ayollar tomonidan asoschisi hisoblangan Nodira begim davriga borib taqalib, bilamizki, Amir Umarxon juda ham yosh vafot etadi. Nodira begim bevaqt olamdan o'tgan Amir Umarxonni azasini juda uzoq tutadi. Shunday bir farmon beradilarki, mani hayotimni shunday bir aks ettiringlarki, men bir ko'rganimda bundan keyingi hayotim juda ham achchiq va tunday qoraligini men har doim sezib turadiganlarida har xil buyumlarni hunarmandlar yasab keltirib ko'rsatishar ekan Nodira begimga. Ya'ni u kishi ham malika ham bo'ladi. Ma'lum darajada Amir Umarxondan keyin taxtni boshqaradi. Shu sababli hunarmandlarga shunday buyruq beradi deyiladi. Va hunarmandlar ayniqsa mana shu do'ppi orasida yoqib, do'ppi do'zlar oq-qora do'ppini olib kelishganda Nodira begim ko'rib, mana shu do'ppini shunday meni hayotimni aksi ekan degan o'z fikrlarini bildirar ekanlar. Chunki tagidagi qora rang u kishining tundek qora hayoti, ustidagi qalampir nusxa esa qalampirdek achchiq qismatim deb yuritar ekanlar. Endi bu albatta rivoyat, lekin Nodira begimning hayotiga nazar tashlaydigan bo'lsak, haqiqatda achchiq qismat sohibasi bo'lgan. Keyingi vitrinamizda esa asosan ayollarning do'ppilari ko'rsatilgan. Iroqqa do'ppilar, baxmal do'ppilar, juda ham bejirim, har xil mana islomiy naqshlar bilan bezak berilgan do'ppilarimiz ko'rsatilgan. Bu do'ppilarimiz ayollarimiz tomonidan qo'lda tikilgan, juda ham murakkab kashtalar bilan bezatilgan. Baxmal do'ppilarimizni tagida asosan baxmal matosini ustiga bezak berilgan bo'lsa, Iroqqa do'ppilarimiz deyarli butun har tomoni
tomoni, har yoni ham, yuqori qismi ham asosan shu har xil naqshlar bilan, kashta bilan bezalgan do'ppilar. Juda ham chiroyli. 18, 19 va 20-asrning boshlariga qadar bu do'ppilar urfda bo'lgan. Yog'och o'ymakorligi, ya'ni yog'ochga o'yma usulda naqsh solish san'ati amaliy san'atning qadimiy turlaridan bo'lib, o'zbek xalqi nafosat bobida erishgan yutuqlardan biri sifatida mashhurdir. 1950-yillarda arxeologik qazish ishlari asnosida Qo'qondan biroz janubda joylashgan Qorabuloq maskanidan o'ymakor yog'och ustunning chala kuygan bo'laklari topilishi bu san'atning qadimiyligidan dalolatdir. Zero arxeologlar mazkur san'at asari qoldiqlarini milodiy eraning 3-4-asrlariga xos ekanligini e'tirof etdilar. Xo'qanda Latif 13-asrning 20-yillarida Mo'g'ullar tomonidan vayron qilingach, boshqa san'at sohalari qatori yog'och o'ymakorligi san'ati ham tanazzulga uchradi. Qo'qon xonligi tashkil topgandan so'nggina 1709-yil Samandar kabi qayta jonlandi. 18-asrning ikkinchi yarmida bu san'at taraqqiy etib, Qo'qand maktabi vujudga keldi. Tarixiy obidalarimizni yog'och o'ymakorligi san'atisiz tasavvur qilishimiz juda ham qiyin. Yog'och o'ymakorligi haqida gap ketar ekan, aynan Qo'qon yog'och o'ymakorligida Qodirjon Haydarov haqida gapirmasligimizning ilojisi yo'q. Chunki Qodirjon Haydarov o'ziga xos Qo'qon maktabi yog'och o'ymakorligining asoschisi hisoblanadi. Sabab Qodirjon Haydarovgacha ham Qo'qon yog'och o'ymakorligi juda ham rivojlangan, lekin Qodirjon Haydarovning asos solgan asosiy yog'och o'ymakorligidagi uslubi naqshlarning chuqurligi. Shunday chuqurlikda o'yish juda ham murakkab. Deyarli 2 santimetrgacha bo'lgan chuqurlikda o'yilgan naqshlari bilan Qodirjon Haydarovning maktabi ajralib turadi. Va bu naqshlarni uzoqdan 10-15 metr masofadan ham bemalol ko'z ilg'ay olishi mumkin. Bugungi kunda usta vafot etganlar, lekin ustani shogirdlari va u kishidan qolgan avlodlar haligacha ushbu yog'och o'ymakorligi turi bilan shug'ullanib kelishadi. Bu zalimizda esa aynan Qodirjon Haydarov va u kishining shogirdlari tomonidan yasalgan buyumlar o'rin olgan. Ushbu tarixiy obidamiz bu yerda nafaqat masjid, balki madrasa joylashganligi bilan ham ahamiyatlidir. O'z davrining eng mashhur komil insonlarini yetishtirib chiqarib berishda bevosita ahamiyat kasb etgan tarixiy joylardan biri hisoblanadi va shaharning eng markaziy Chorsu maydonida joylashgan. Bu yer islom dini bizning O'rta Osiyo xalqlariga kirib kelishidan boshlab doimiy ravishda masjid va madrasani o'rni bo'lganligi bilan ham ajralib turadi. Ya'ni 10-asrdan buyon bu yerlar masjid va madrasalarga atalgan yer hisoblanib, xalq orasida muqaddas joy degan ma'noda ham qo'llanilgan. Endi hammamizga juda ham yaxshi ma'lumki, hamma ham Makka va Madinaga borish imkoniyatiga ega bo'lmagan. Shunday ekan, eng katta masjidlarda borib namoz o'qish niyat qilinganda aynan mana shu jome masjid ham nazarda tutilar ekan. 19-asrlarga nazar tashlaydigan bo'lsak, transport vositalari deyarli bu har bir aholida bo'lmagan. Ya'ni aravalardan foydalanilgan yoki ot ulovlardan foydalanilgan. Lekin o'sha ot ulovlar ham har bir insonda bo'lmagan. Endi madrasada o'z davridagi eng yutuq mashhur insonlar tahsil olganlar. Madrasada deyarli 200 ga yaqin talaba tahsil olgan bo'lib, to'liq diniy va dunyoviy ta'limlardan saboq olganlar. Xulosa qilib aytganda, jome masjid nafaqat o'zining qiyofasi, balki bu yerda tashkil etilgan mo'jaz eksponatlari bilan ham e'tiborni tortadi. Chunki birgina ushbu majmuada amaliy san'atga daxldor bo'lgan Qo'qon shahrining butun bir tarixini ko'rish mumkin. San'at esa hech vaqt eskirmaydi. Qaytaga yangidan yangi uslub va tamoyillarga asoslangan holda rivojlanadi, ravnaq topadi.
Qo'qon shahrini sayohat qilar ekanmiz. Bu yerda bir vaqtlar hukmronlik qilgan Qo'qon xonligiga mansub tarixiy manbalar bilan qiziqdik. Ammo bu haqda keyingi ko'rsatuvlarimizda hikoya qilamiz. Dasturlarimizni kuzatib boring.